Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim, hamkasbim, shogirdim. Assalomu alaykum. Men gipnoterapevt, psixoterapevt Zebin Sohmedovaman va bugun gipnozning asoslaridan biri transformatsiya obrazi deyiladi. Ya'ni qiyofalar transformatsiyasini sizlarga tushuntirib beraman. Bu nima uchun gipnozga kirgizishda kerak? Agar gipnoterapevt oldidagi insonga transformatsiya bo'lishni, aylanib olishni eplomasa, uni miyasidagi fikrlarni o'qiy olish malakasiga ega bo'lmasa, u hech kimni gipnozga kirgiza olmaydi. Bu qanaqa jarayon? Masalan, sizning oldingizga bir dehqon keldi. Siz o'sha dehqonga aylanib olishingiz kerak. Mana hozir siz bitta dehqonga aylanib oling. Qo'llari og'ir ketmonda ushlaydigan, issiqqa bardoshli, o'sha dalaga chiqqanda pomidorni hidini, hosilni, taftini tushunadigan yoki o'zi fermer yoki o'zi traktorchi yoki o'zi tomorqasiga narsa ekadigan darajadagi bir dehqon. Shu insonga aylanganingizda uni ichki kechinmalarini, uni topayotgan pulini, uni oilasiga olib kelayotgan qo'ldagi setkasidagi narsalarni hammasini bir his qilib ko'ring. Va o'sha insonga aylanganingizdagi yukni his qiling. Endi qanday kirdingiz, shunaqa chiqib keting. Ya'ni kirdingiz o'sha obrazga, ya'ni chiqib ketishni ham biling, ya'ni qolib ketmang. Qolib ketgan inson, o'sha bitta insonga aylanib, transformatsiya bo'lib, uni his qilib qolib ketgan inson gipnoterapevt bo'la olmaydi. Unga kirib, u bilan birlashib, unga raport boylab, ya'ni o'sha insonga aylanib ko'rib chiqib ketish kerak. Ya'ni o'sha chiqib ketganingizda unga tashqaridan munosabat qila olasiz. Unga qaysi gap to'g'ri kelishini, unga qaysi gap og'ir kelishini, qaysi gap tushunmasligini biz tushuna olasiz. Aytaylik, o'sha katta yuk bozorlari hamma joyda bor, Bakuda ham bor, Istanbulda ham bor, O'zbekistonda ham bor. O'sha yuk bozorida yuk tashiyotgan bir insonga aylaning. Endi o'sha inson bilan gaplashing. Bu yoqqa ke. Nimaga unga? Ey inson, ey Rosha, ey Xolid, bu yoqqa ke demadingiz. Nimaga ovozingizni chiqardingiz? Chunki u shunga o'rgangan. Ya'ni siz o'sha insonni his qilishingiz kerak. Qaysi ovoz unga mos? Qaysi gapga tushunadi? Qaysi gap unga yetib boradi? Agar o'sha yukni tashayotgan insonga men seni juda ham hurmat qildim. Bilasanmi, men gazetada chiqadigan Zebin Sohmedovaman. Shuning uchun men senga bir chiroyli tushuntirib bermoqchiman, siz tushunmaydi. U insonni kundalik kuni jarayonida gapirgan tili biroz baqiruv tili, shovqinlar tili. U sizga bog'liq emas. Siz uni haqorat qilmoqchi emassiz. Siz uni qulog'i o'rgangan, unga gapirish muomalasiga o'rganib ketgan tilda so'zlash kerakligini tushunyapsiz xolos. Va xuddi o'sha tilchalik bu yoqqa deb emas. Keyin qani Roshan, o'zing bilasan-ku degan ma'noda gapirishga majbur bo'lasiz. Yoki qariya 85 ga kirgan, uyda hech kim uni eslamaydi. Ovqat qo'yib ketishadi, tezroq oldidan ketmoqchi bo'lishadi. Endi u insonga qanday munosabat bildirasiz? Yoki bir erga termoqchi bo'lgan qiz unga aylanib qoldi desa, u nimalar kutadi sizdan? Qaysi so'zlar kutadi? Qaysi munosabat kutadi? Miyasining ichida o'sha o'zini yoshiga mos gaplar, so'zlar nimalardan iborat? Yoki o'qishga kirmoqchi bo'lgan studentga aylaning, 5-sinf bolasiga aylaning, sportsmenga aylaning, bank upravlyuvchisiga aylaning, prokurorga aylaning, aytaylik ko'chada yurgan lo'liga aylanib ko'ring. Aytaylik, qo'li bugun oyog'i sinib qolgan odamga aylaning. Ya'ni transformatsiya qilingki, o'sha odamni his qilib, o'sha inson kutayotgan gaplarni miyasida shakllantiring. Faqat shundagina siz o'sha insonga aylanib qololganingizdan keyingina transformatsiya bo'lsangizgina siz gipnozga kirgizib, unga kerakli gaplarni, unga kerakli tilni, unga kerakli jumlalarni ayta olasiz.